في القلب شعاع يهديني، نور الإيمان سرى فيني، وبذكرك يا ربي أرقى دوما بالروح. Siz bir narsani unutdingiz. Namozingiz Alloh uchun emas, o'zingiz uchun, Alloh uchun emas. Agar dunyodagi hamma odam hayotini namoz o'qish bilan o'tkazsa ham, bu Allohni yanada boyitib qo'ymaydi. Bu uning mulkiga hech narsa qo'shmaydi, chunki hamma mulk unikidir. Agarda hech kim uni boshqa eslamasa ham, bu Allohning mulki saltanatini kamaytirib qo'ymaydi. Sof savdo o'z mijozlariga Moskva, Peter va Toshkentda adresgacha dostavka xizmatini yo'lga qo'ydi. Endi zakazni uyingizgacha olib boramiz. Bizda barcha kasalliklarga davo bo'ladigan Alhadiya, ya'ni qora sedana tabletkasi eng arzon narxda. Gemoroyni, oq dog' va psoriazni 100% yo'qotadigan, soch va soqolni 2 oyda chiqaradigan, 25 yoshgacha bo'y o'stiradigan, 20 kunda 8 kg semirtiradigan yoki aksincha ozdiradigan mahsulotlar eng arzon narxda. Dostavka adresgacha. Aslini olganda ikkita turli muammolarni ikki xil bayon qilish mumkin. Birinchi muammo bu bismillah va salatu vassalam ala rasulillah. Aytishadiki, men bir kunda 5 mahal namoz o'qiy olmayman. Bu meni qo'limdan kelmaydi. Lekin men sizga ishonmayman. Kimdir men buni qila olmayman desa, men unga ishonmayman. Bilasizmi nega? Chunki men Allohning aytganiga ishonaman. U dediki, La yukallifullohu nafsan illa wus'aha. Alloh hech bir jonni toqatidan tashqari narsaga taklif qilmas. Baqara surasi 286-oyat. Alloh aytdiki, u hech kimga toqatidan tashqari biror yuk bermaydi. Alloh shunday deb aytgan. Lekin sen deyapsan-ki, Alloh menga buyurgan bu mas'uliyatni bajarishga qodir emasman. To'g'rimi? Sen bir kunda 5 mahal namoz o'qiy olmayman, bu juda ko'p deb aytasan. Va Alloh aytayapti, sen qila olasan. Demak, menda tanlov bor. Yoki senga, yoki Allohga ishonishim kerak. Ehtimol sen o'zingni aldab yurganingni tushunmayotgandirsan. Yoki dangasaliging tufayli o'zingni shunga ishontirib yuribsan. Chunki sust irodang seni 5 mahal namozdan to'sib turibdi. Men sizni ustingizdan hukm bera olmayman. Bilmayman, muammo nimada. Balki musulmon bo'lmaganlarning orasida namoz o'qishga uyalayotgandirsiz. Odamlar ishlaridan 15 daqiqa hatto sigaret chekish uchun ham tanaffus olishadi. Ular shunchaki ham ishdan dam olish uchun tanaffus olishadi. Ammo sen kunda 5 mahal namoz o'qiy olmayapsan. Shunaqami? Subhanalloh. Dunyoning bir qismini olaylik. Men Nyu-Yorkda ishlayman. Men u yerda musulmonlarning har yerda namoz o'qishlarini ko'raman. Shunchaki ko'chaning o'rtasida odamlar namoz o'qish uchun yig'ilishadi. Chunki namoz vaqti bo'ldi. Yoki universitetda bo'lsangiz ham, o'qish kutubxonalarida 3-4 kishi namoz o'qiyotganini ko'rish mumkin. Namoz vaqti bo'ldimi? Musulmonlar namoz o'qishadi. Bor yo'g'i shu. Demak, bu birinchisi. Alloh dedi, sen qila olasan. Alloh senga buni yukladimi? Demak, qo'lingdan keladi. Bunga o'zingni ishontir va Allohga topshir. U senga buni oson qiladi. Ikkinchi savol shuki, bu Allohga nega kerak? Namoz o'qiysizmi, yo'qmi, bu Allohni qiziqtiradimi? Siz bir narsani unutdingiz. Namozingiz Alloh uchun emas, o'zingiz uchun, Alloh uchun emas. Agar dunyodagi hamma odam hayotini namoz o'qish bilan o'tkazsa ham, bu Allohni yanada boyitib qo'ymaydi. Bu uning mulkiga hech narsa qo'shmaydi, chunki hamma mulk unikidir. Agarda hech kim uni boshqa eslamasa ham, bu Allohning mulki saltanatini kamaytirib qo'ymaydi. U bizga muhtoj emas, biz unga muhtojmiz. Endi savol tug'iladi, siz namozga muhtoj ekansizmi? Bu sizning hayotingizga kerakli ekanmi? Agar yo'q bo'lsa, siz qiyin ahvolga tushib qolganingizda ham Allohdan yordam so'rashga muhtoj emasman deb o'ylasangiz, sizning iymoningizda jiddiy muammo bor. Bunday xayollar sizni Allohdan uzoqlashtiradi va shunday paytda shayton sizga yaqinlashadi va aytadiki, bilaman, sen namoz o'qimayotganingdan afsusdasan. Ulardan xalos bo'l. O'zi nega har qanday holatda namoz o'qishga majbur bo'lishing kerak? Bu falokatning ikkinchi tarafi. Birinchisida hech bo'lmasa umid bor. Chunki namoz o'qimayotganing seni afsuslantiradi. Sen aybingni bilasan, bu Allohning rahmatidan. Lekin aybingni unutganingda, Alloh baribir namozimga muhtoj emas, men yaxshi amallarim ko'p, hammasi yaxshi deb qolasan. Men aynan shu bosqichni nazarda tutgandim. Yaxshi amal nima? Kim aytadi? Dunyoda yaxshilikning ikkita turi bor. Buni eslab qoling. Birinchisi axloqiy yaxshilik. Men qo'shningga yaxshilik qilaman, halol ishlayman, odamlarga yaxshiman, o'g'irlik qilmayman, yolg'on gapirmayman. Bular inson xulqidagi yaxshi narsalar, to'g'rimi? Men rost gapiraman, soliqlarimni to'layman va hokazo. Bular axloqiy amallar va men biznesimda halolman. So'ng dindagi yaxshiliklar bor. Men hajga boraman, zakot beraman, 5 mahal namoz o'qiyman, Ramazon oyi roza tutaman. Bular inson xulqidan emas, bular diniy yaxshi amallar, axloqiy yaxshi amallar, bu insonning tabiatidan.
Har doim musulmonlar va g'ayridinlar orasida nima bo'ladi? Ya'ni bu asosan musulmonlar bilan bo'ladi. Biz bu ikki narsani bir-biridan farqlab qo'yamiz. Musulmonlar ichida shunday odamlar topasizki, ular axloq tarafdan zo'r, ular oilasiga yaxshi munosabatda, bolalarga mehrli, oilasidagi yumushlarga mas'uliyatli, qo'shnilarga yaxshi, yaxshi insonlar. Lekin qanaqa diniga amalsiz. Men yaxshi inson bo'lishim uchun din kerakmas deyishadi. Va buning aksida shunday odamlarni ko'rasizki, namoz o'qishadi, hajga borishadi, zakot berishadi, uzun soqollari bor, diniy liboslarda yurishadi, ammo oila a'zolariga rahimsiz, ishlarida odamlarni aldashadi va axloqlari juda yomon suratda. Mana nima bo'ladi? Biz bu ikki yaxshilikni bir-biridan ajratib qo'ysak, axloqiy yaxshi amallar, diniy yaxshi amallar. Alloh Qur'onda ularni bir oyatda birga zikr qildi. Bu oyatul bir deb nomlandi, ya'ni yaxshilik oyati. Yaxshi bo'lish nimani anglatadi? Agar siz bu oyatlarni o'rgansangiz, u ikki yaxshilikni o'zida jamlagan. Axloqiy jihatlarni jamlash, va'dalaringizni bajarish, sabr toqatli, qat'iyatli bo'lish kabi. Shuningdek, diniy yaxshiliklar, zakot, namozni tashkil etadi, to'g'rimi? Demak, bu ikki yaxshilikni bir yerda jamlashdir. Siz o'zingizni to'g'ri yo'ldaman deb o'ylasangiz, ehtimol siz axloqiy yaxshilikka sodiq qolib, diniy tarafni qoldirib ketarsiz. Lekin Alloh bizdan ikkisini bir vaqtda xohladi va buni qila olgan inson haqiqiy yaxshilikning ustidadir. Aks holda siz haqiqiy yaxshi inson bo'la olmaysiz, chunki siz ki o'zingiz uchun yaxshilikni kashf qildingiz va Allohning bu borada ta'rifini rad qilmoqdasiz. Lekin biz hidoyatni Allohdan so'rab olamiz. Biz o'zimiz uchun yo'lni to'g'ri yoki noto'g'ri ekanligini bilib ola olmaymiz. Buni bizga Alloh ko'rsatib berganidek amalda istaymiz. Inshaalloh taoloh.